Assalamu alaikum. Balıkçı tarihi bir kadimi tarihi anca izlenmiş alıp barıldı, anca örgənildi ve bu haqda anca önce kitabları yazıldı ve yazılmaqda Allah'a bir had şükür ki yurtumuz müstakil, bu müstakil vatanda inşallah mənə yangi tariximiz açıb barılmaqda, yani bizge geçirim olgan. Bugün biz sizlerge balıkçı muharabaları, balıkçı muharabası naması da tarixga kirgan bir ceng haqida malumat bersak, bu ceng bilen biz ötmüş günlerde bir izlesek ve bilib örgənib qoysak yomon bo'lmaydi. Bizning bu yerde hiç qanday bir g'arazligimiz, hiç qaysi bir millet ya davlatni qoralash niyatimiz yok. Tarixda bo'lib o'tgan narsani bor holicha aydınlatish niyatidamiz inshaalloh. Shu yo'nalishda baliqchi muharabasi haqida inshaalloh qisqa ma'lumot beramiz sizlarga. Albatta, bu baliqchi muharabasi 1919-1920 yillarda ham bo'lib o'tgan bo'lsa-da, ilk birinchi katta jang 1919 yilda bo'lib o'tgan. Bu jang haqida o'tgan asrda avvallarida, o'rtalarida aslida biz yurtimizdan bo'lgan, umrini oxirida Yevropada yashab o'tgan doktor Boymirza Hayitni bosmachilar yana boshqa asarlarda ma'lumot topamiz. Undan tashqari turkiyalik izlanuvchi, yozuvchi, tarixchi Ali Bodamchini kitobida ma'lumot topamiz va umuman bu istiqlolchilik harakati, ba'zilar shu bosmachilik harakati deyishgan, shu istiqlolchilik harakati o'rnida baliqchining o'rni juda katta bo'lgan. Farg'ona vodiysida Qahramon Rajabovni, Muhammad Aminbek, bundan tashqari yaqinda roman qissa tarzida chiqarilgan Baxtiyor Abdug'ofurni Qonli gullar vodiysi, Farg'ona va Daminbekning asarlarida ma'lumotlar topamiz. Biz qisqa va lo'nda ma'lumot izlab o'zimizning Baliqchidan chiqqan shoir Shukr Qurbonning Baliqchiliklar kitobidan iqtibos olib, shu bilan ma'lumotni yakunlasak sizlarga. 1919 yilning mart oyi. Madaminbek qo'shinlari Baliqchi kasabasida. Qo'shdan chiqqan Xolxo'ja Ishon ham shu joyda. Ular qizillarning kuchli tazyiqi ostida istiqlolchilarga qarshi 4000 dan ortiq yaxshi qurollangan qizil qo'shin askarlari bir necha bor hujum uyushtiradi. Shiddatli janglarning ikkinchi kunida Madaminbek va Xolxo'ja kuchlari tang ahvolga tushib, to'rt tarafdan qurshovda qoladi. Sher Muhammadbek jangning 4-chi kunida 3000 dan ortiq yigitlari bilan Baliqchiga yetib kelib, jangga kirishadi. Ertalabga qadar kuchli ko'cha janglari bo'lib, vaziyat istiqlolchilar foydasiga o'zgaradi. Qurshovdan chiqqan istiqlolchilarimiz dushmanga qarshi hujumni avj oldirishadi. Qizillar 4 tomondan qurshab olinadi. Qattiq jangdan so'ng qochib ulgurgan va o'lganlardan tashqari 1700 ta rus askari taslim bo'lishdan boshqa chora topa olmaydi. 700 ga yaqin 5 otar miltiq, 2 top, 2 pulemyot o'lja olinadi. O'ljaga olingan qurollar Madaminbek, Xolxo'ja, Sher Muhammadbek o'rtasida taqsimlanadi. Asirlar Norin va Qoradaryolar qo'shilib, Sirdaryo boshlangan joyga keltirilib, so'loq qilinadi. Kerakli ma'lumotlar olingach, rus millatiga mansub bo'lganlari qo'yib yuboriladi. 350 ta arman dashnoqlari qo'l oyoqlari bog'lanib Sirdaryoga uloqtiriladi. Endi bir savol tug'iladi. Nega o'sha ikki daryo qo'shilgan joyda, ya'ni Chumchuqyorda arman dashnoqlari shafqatsiz tarzda jazolandi? Oyoq qo'llari bog'lanib daryoga cho'ktirib yuborildi. Negaki ular Dashnakiyun nomli terror jazo otryadiga bir necha 10 yillardan beri birlashgan guruhdan bo'lib, ular turli millatga mansub barcha xalqlarni yer yuzidan supurib, qirib tashlashga bel bog'lagandilar. Madaminbek va uning hamsafarlari ularning aql bovar qilmas zolimliklarini,
O'zbeklarning oilalariga ko'rsatgan mislsiz qabihliklarni ko'rgandilar. Ular hatto onalarining ko'z o'ngida musulmon qizlarni zo'rlashgacha borib yetgandilar. Shunday qilib, baliqchiliklar kitobidan sizga bo'lib o'tgan mana shunday baliqchi muharabalari jangining qisqa ma'nosi shu. Boshqa asarlarni ham o'qib ko'rganlaringizda baliqchi tarixiga oid yana anchagina ma'lumotlarga ega bo'lasizlar degan umiddamiz.